Büyük Birlik Partiyasi raisi Mustafa Destici Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyatini ziyorat qilganda 1949 yildan buyon Sharq Turkistonda ishg'ol va Xitoy zulmining davomlashganligini aytdi. Destici Sharq Turkistonda 35 million Uyg'urga Xitoy tarafidan türkligi va musulmonligini unutuldirish uchun irqiy qirg'inchilik elib berilayotganligini bildirdi. Yana bir tarafdan Turkiyaning Sharq Turkistonlik musulmonlarga ega bo'lish kerakligini aytgan Saadat Partiyasi raisi Karimulla o'g'li lagerlar to'shib kishilar e'tiqodidan yiroqlashtirilyotdi. Uylariga bir Xitoy avatiladi. Ondan deydiki, bu bir tarbiyalash. Bundaq bir tarbiyalash yo'qolsin. Bundaq bir ma'arif düşmanlikdir. Allah qarindoshlarımızga yordam qilsin. Qarindosh bo'lib sifatimiz bilan bizning ustimizga tushgan vazifamiz bor. Kuchimizning yetishicha barliq Xitoy mollarini boyqut qilishimiz, setib olmasligimiz lozim dedi. Qozog'istonning Olmaota shahrida Sharq Turkistonda turklarga qartilgan bostirish va kishilik huquq tajovuzchiliklarining simvoli bo'lgan yig'ilish lagerlarida asorat turayotganlar uchun duo qilindi. Ommaviy taratquv hisobida bayonot e'lon qilgan Dunyo Turk huquqlari jamiyatidan Qarlin Mahiboro Olmaotada Otyurt kishilik huquq tashkilotining faoliyatchilari va turk xalqlarining vakillari Sharq Turkistonda asir tutilayotganlar uchun duo qildi degan so'zlar bilan faoliyatni uqtirdi. O bayonotida millionlagan kishining lagerlarda tutib turilayotganligini tilga oldi. Faoliyatga Olmaotadagi tadqiqotchilar, kishilik huquq faoliyatchilari va hukumat organlarining vakillari qatnashdi. Aylardan buyon Xitoyga qarshi namoyishlarga sahna bo'lgan Hong Kongda Xitoyga vakillik qildigan eng yuqori darajalik amaldor vazifasidan olib tashlandi. Necha oylik namoyishdan keyin chiqarilgan bu qarorni e'lon qilgan Xitoy Markaziy televiziya kanali buning sababi haqida ma'lumot bermadi. Xitoyning Hong Kongdagi eng yuqori darajalik vakillik organi bo'lgan aloqa ishxonasining mudirligiga Wang Jiminning o'rniga 65 yoshli Liu He tayinlangan. Xitoy aloqa ishxonasi Hong Kongdagi namoyishlar sababli tanqidga uchrab kelgan edi. Hong Kong taratqullarining xabar qilishicha, Xitoy hukumatı Wangning baylar bilan aralashib, xalqdan o'zini ayirib olishga norozi bo'lgan. Indoneziya Xitoyning Janubiy Xitoy dengizidagi Natuna taqim orollariga egilik huquq talab qilishiga qarshi bexatarlik tadbirlarini kuchaytirdi. Cumhuriyet gazetining xabar qilishicha, Xitoyning Janubiy Xitoy dengizidagi atalmish egilik huquq talablariga qarata Indoneziyaning dengiz davalik huquqiy va manfaatlarini qo'g'dash uchun avatilgan 2 urush paraxoti rayonga yetib borgan. Buning bilan rayonda Indoneziya urush paraxotining soni 5 ga yetgan. Indoneziya tashqi ishlar ministri Marsudi Xitoyning rayondagi egilik huquq talablarining Birlashgan Davlatlar Tashkiloti dengiz qonuni kelishimiga xilof ekanligini va qonuniy asos yo'qligini aytdi. Liviyada o'qituvchi general Xalifa Haftarga qarashliq chet ellik urush aeroplanlarining poytaxt Trablosning janubidagi Al-Hadbi rayonidagi bir harbiy maktabga kelib qolgan havo hujumida 28 kishining o'lib, 18 kishining yaralanganligi bildirildi. Liviya Sahiyya ministri bayonotchisi hujumning harbiy maktabning o'quvchilari turadigan yotoqlarni nishon qilganligini aytdi. O'lgan va yaralanganlar sonining eshishi andish qilinmoqda.